isroilning sobiq prezidenti shimon peres vafot etdi to'qson to'rt yoshdagi siyosatchi bu vaqtgacha insult bo'lib kasalxonaga tushgani aytilgan edi yaqinlarining ma'lumotiga ko'ra so'nggi kunlarda uning ahvoli keskin yomonlashgan u tel avivdagi kasalxonalarning birida vafot etdi eslatib o'tsak sobiq prezident o'n uchinchi sentyabrda insult bo'lib og'ir ahvolda kasalxonaga tushgan shu kundan buyon u shifokorlar nazoratida bo'lgan edi shimon peres isroilni ikki ming yettinchi yildan ikki ming o'n to'rtinchi yilgacha boshqargan